Ipoteka subsidiyasi endi foiz ham ishlab beradi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ipoteka olishni rejalashtirayotganlar uchun muhim yangilik. 2026-yil 1-iyuldan boshlab O'zbekistonda maqsadli ipoteka omonat tizimi ishga tushdi. Endi ipoteka subsidiyasiga ega bo'lgan fuqarolar maxsus bank hisob varag'ini ochib, dastlabki badal mablag'ini jamg'arishi mumkin. Bank 3 ish kuni ichida hisob varaq ochadi va davlat subsidiyasi ham ushbu hisob varaqqa o'tkaziladi. Yangi tartibning eng muhim jihati shundaki, hisob varaqdagi mablag'larga bozor stavkasi bo'yicha foiz hisoblanadi. Ya'ni bankda turgan vaqt ichida nafaqat shaxsiy mablag'ingiz, balki ipoteka subsidiyasi ham qo'shimcha daromad keltiradi. Agar ipoteka krediti tasdiqlansa, jamg'arilgan mablag' hisobidan foizlar va ipoteka krediti mablag'i qurilish tashkilotiga o'tkaziladi. Agar bank ipoteka krediti berishni rad etsa, fuqaroning shaxsiy mablag'i foizlari bilan birga qaytariladi. Davlat tomonidan ajratilgan subsidiya mablag'i esa hisoblangan foizlar bilan davlat byudjetiga qaytariladi. Mutaxassislarning aytishicha, bu tizim fuqarolarga dastlabki badalni to'plashda yordam beradi va mablag'larning bekor turib qolishining oldi olinadi. Sizningcha bu tartib ipoteka olishni yanada qulaylashtiradimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va muhim iqtisodiy yangiliklarni birinchi bo'lib kuzatish uchun qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.